assalomu alaykum ibrat farzandlari loyihasining dari tili o'quvchilari bugun biz sizlar bilan dari tilidagi unli tovushlar va unli tovushlarning qisqa unlilari haqida gaplashamiz va dari tilida qisqa unlilarni birgalikda o'rganamiz dari tilida 8 ta unli tovush mavjud biz bundan oldingi darslarimizda ham aytib o'tganmiz demak dari tilida yigirma beshta undosh va sakkizta unli tovush mavjud demak unli tovushlar dari tilida qisqa va cho'ziq unli tovushlarga bo'linadi ya'ni uchta qisqa unli tovushimiz mavjud uchta qisqa a qisqa e va qisqa o unli tovushlarimiz mavjud va beshta cho'ziq unlimiz mavjud bular o e o u i unlilari bu beshta unlimiz cho'ziq unli nega qisqa nega cho'ziq deb savol berishingiz mumkin uchta qisqa unliimiz bu yozuvda ifoda etilmaydi faqatgina talaffuzdagina bilinadi a cho'ziq unlilarimiz bo'lsa yozuvda har doim biror bir harf orqali ifodalanadi qisqa unlilarimiz faqatgina harakat orqali ifodalanadi va bu harakatlarni nomini va yozilishini o'rganamiz ho'p harakatlar qaysi harfni ustiga yoki ostiga qo'yilsa avval harakat qo'yilgan harf o'qiladi so'ngra harakat talaffuz qilinadi tushunarlimi oldin harf so'ngra harakat harakat o'zidan oldingi harfni ustiga qo'yiladi demak birinchi qisqa unliymiz bu qisqa a unlisi qisqa a unlisini biz zabar yoki arabchada buni fatha ustida tepasida degan ma'noda keladi zabar yoki fatha deyishimiz mumkin va bu harakat satr ustida bo'lib so'zning boshida o'rtasida va oxirida kelishiga qarab farqlanadi demak qisqa a unlisi so'z boshida kelsa e'tibor beramiz qisqa a unlisi so'z boshida kelsa alif vositachi harf bo'lib keladi ya'ni harakat alifni ustiga qo'yiladi mana bu misolda ko'rinib turibdi mana bulut ya'ni bulut a bir a bir so'zni yozilishiga e'tibor bersangiz mana alif harfini ustiga bitta chiziqcha chizilgan va bu harakatning nomi zabar yoki fatha deb ataladi va bu yerda alif bundan oldingi darslarimizda ham aytib o'tganmiz vositachi harf o'zi va bu yerda qisqa a unlisini ifodalash uchun vositachi harf sifatida kelyapti abr alif o'qilmaydi harakat abr ya'ni bu bulut yoki ki, keyingi misolga qaraymiz keyingi misolda mana askar so'zi turibdi so'z boshida yana qisqa a kelyapti mana askar askar alif vositachi harfini ustiga zabar harakati qo'yildi va askar deb o'qildi va keyingisi mana inson ismlaridan biri akbar akbar so'z boshida qisqa unli keladigan bo'lsa har doim alif bizga yordamga keladi bundan boshqa harf ishtirok etmaydi alif va alifni ustiga zabar belgisini qo'yish orqali qisqa a unlisini ifodalaymiz bundan boshqa misolni olgan olsangiz ham qisqa a unlisi kelsa alif yordamga keladi endi bo'lsa qisqa a unlisi so'z o'rtasida kelsa qanday bo'ladi so'z o'rtasida kelsa umumiy qoidaga bo'ysunadi ya'ni o'zidan oldingi kelayotgan undosh harfining ustiga zabar belgisi qo'yiladi mana ko'rib turganingiz misol mana chaparkat so'zi chaparkat ya'ni bu dariy tilida karavot deyiladi mana bu ch harfini ustiga mana bu ch harfini ustiga qisqa a harakatini qo'yganmiz sababi qisqa a unlisi so'zni o'rtasida kelmoqda p dan keyin albatta bu yerda ham zabar harakati bor lekin biz bu yerda tushirib qoldirganmiz sababi boshlang'ich daraja o'quvchilari uchun avvalgi darslarda bu harakat yozib ko'rsatiladi so'ngra til o'rganuvchi so'zlarni yodlashi va darslarni o'zlashtirishi orqali bu harakat tushib qoladi va keyinchalik darslarimizda bu harakat to'liq tushib qoladi va buni siz faqatgina yodlash orqali o'zlashtirasiz ho'p keyingi misolimiz keyingi misol mana bu ko'rib turganingiz ya'ni mana barf so'zi barf ya'ni barf bu dariy tilda qor degani avval b harfini so'z boshisi ishtirok etgan va undan keyin bo'lsa qisqa a unlisi yozilgan ya'ni barf barf deb talaffuz qilinadi barf bu o'zbek tiliga qor deb tarjima qilinadi mana misollar orqali yana ham mustahkamlaymiz birinchi misolimiz dar dar o'zbek tilida eshik dar demak d harfi yozilgan va d harfidan keyin harakat qo'yilgan va buni dar deb o'qiymiz yoki mana bu mana bad so'zi keyingi misolga qaraymiz bad so'zi bad so'zida avval b harfi undan keyin qisqa a unlisini beruvchi harakat ana undan keyin d harfi yozilgan bad ba bu yomon va keyingi misolimizga qaraydigan bo'lsak keyingi misolimiz mana baks so'zi yozilgan o'zbek tiliga portfel yoki sumka bo'lib tarjima qilinadi baks avval mana b harfini so'z boshchisi yoziladi ana undan keyin harfni ustiga qisqa ani bildiruvchi harakat qo'yiladi baks ya'ni bu sumka degan ma'noda keladi qisqa a unlisi so'z oxirida kelsa qanday yoziladi qisqa a unlisi so'z oxirida kelganda bizga hoyi havvas ya'ni alifbodagi hoyi havvas harfi yordamga keladi va u hoyi havvas orqali ifodalanadi mana birinchi misolimizga qaraymiz birinchi misolimiz bizda santara ya'ni santara o'zbek tiliga mandarin deb tarjima qilinadi santara so'zini yozilishiga e'tibor berasiz bizda bu yerda santara so'zida uchta qisqa unli mavjud va uchta qisqa unli ham qisqa a dan iborat hozir yuqorida aytib o'tganimdek santara so'zida uchta qisqa a mavjud va ular so'zni o'rtasida kelganligi uchun bizga harakat orqali berilyapti mana s ni ustida harakat bor va t ni ustida harakat bor va so'zni oxirida qisqa a kelganligi sababli bizga hoyi havas mana bu r harfi o'zidan keyingiga qo'l bermaganligi sababli hoyi havasni alohida olingan shakli qo'yilgan bu yerda biz bundan oldingi darsimizda ikki ko'rinischli harflarni o'tganimizda r harfini o'rgangan edik r harfi o'zidan keyingi harfga qo'shilmaydi ke lekin o'zidan oldingi harf bilan bog'lanishi mumkin santara so'ziga e'tibor bersangiz santara oxirida qisqa a keldi va hoy havas orqali ifodalandi keyingi misolimizga e'tibor bersangiz keyingi misolimiz xona o'zbek tiliga uy deb tarjima qilinadi xona so'zi e'tibor berasiz so'zni oxirida qisqa a unlisi keldi qisqa aulis kelganligi sababli n harfi to'rt ko'rinishli harf hisoblanadi bundan keyingi darslarimizda n harfini batafsil chuqur o'rganamiz n harfi to'rt ko'rinishli harf bo'lganligi sababli hoyi havvasni so'z oxiridagi holati qo'yildi bu yerga ya'ni so'z oxiridagi ko'rinishi ishlatildi va oxirgisi mana maymana ya'ni afg'onistondagi shaharning nomi maymana so'zi shahar nomi ho'p so'z o'rtasida va oxirida qisqa a, a kelganligi sababli mana m ha harfini ustiga birinchi m va ikkinchi m ha harflarini ustiga biz qisqa a unlisini beruvchi harakatni qo'yishimiz mumkin qisqa a unlisini qaysi harakat berardi to'ppa to'g'ri keyingisi mana maymana maymana bu so'z oxirida a kelganligi sababli xona so'ziga xuddi o'xshash hoyi havasning oxirgi ko'rinishi yozildi hurmatli til o'rganuvchilar demak qisqa a ullisi bo'yicha xulosa yasaymiz agar qisqa a ullisi so'zni boshida keladigan bo'lsa bizda alif vositachi harf bo'lib yordamga keladi va alifni ustiga harakat qo'yamiz va so'zni o'rtasida kelsa o'zidan oldingi harfni ustiga qisqa a ulisini beruvchi harakatni qo'yamiz agar so'zni oxirida keladigan bo'lsa bizga yordamga hoyi havas keladi va hoyi havas o'zidan oldingi harfni qo'l berishi yoki bermasligiga qarab ko'rinishda ya'ni ikki ko'rinishda qo'yilishi mumkin alohida olingan shakli mana yoki so'z oxiridagi shakli xona so'ziga e'tibor berasiz yoki maymana so'ziga e'tibor berasiz mana bu yerda maymana so'zida ham n harfi qo'l berganligi uchun hoya havvasni so'z oxiridagi ko'rinishi yozilgan keyingi unliimiz demak qisqa e unlisi qisqa e unlisi o'zbek tilidagi e tovushidan asosan o'zining qisqaligi bilan farq qiladi o'zbek tilidagi sevdi keldi mendan so'zlardagi e tovushiga juda ham yaqinlashib boradi masalan dariy tilida misol aytamiz del del bu yurak qalb degani emroz bugun degani zemeston bo'lsa qish degani del emroz zemeston e qisqa unlisi so'z boshida keladi kelsa alif vositachi harf bo'ladi esingizda bo'lsa alif harfi qisqa a uchun ham vositachi harf edi demak qisqa e uchun ham vositachi harf bu alif demak alifni ostiga harakat qo'yamiz bundan oldin bo'lsa qisqa a uchun ustiga qo'ygan edik mana bu qisqa e ifodalash uchun alifni ostiga zer <laughs> yoki kasra arab tilida buni kasra deyishadi dariy tilda ham bu termin uchraydi kasra ostida tagida degan ma'noda keladi va bunda alif talaffuz qilinmaydi faqat har <laughs> doimgidek vositachi harf rolini o'ynaydi mana misollardan ko'rib turibsiz edora idora idora ofis degan ma'noda keladi idora ko'ryapsiz alif harfini ostiga zer harakati qo'yilgan yoki mana ers ers bu meros degan ma'noda keladi ers arab tilidan o'zlashgan so'z mana ostiga e qisqa e tovushini beruvchi zer harakati va r s harflari yozilgan ers yoki mana uchinchi misolimiz bu imzo. Imzo bu ham arab tilidan o'zlashgan so'z dariy tiliga arab tilidan o'zlashgan so'z hisoblanadi va bu yerda ham alifni ostiga zer harakati qo'yilgan imzo ya'ni imzo deb tarjima qilinadi o'zbek tiliga ana endi qisqa e ullisi so'zni o'rtasida kelsa-chi. qisqa eg unlisi so'zni o'rtasida kelsa o'zidan oldingi undosh harfning ostiga zer belgisini qo'yish orqali ifodalanadi mana birinchi misolimiz dej dej ya'ni oldingi darsda o'tgandik bu qal'a desh d harfi d harfi undan keyin zer harakati va j harfi qal'a yoki mana kelkin kelkin deraza mana ko'rinishini aytib turibdi deraza va so'znio boshida k harfini ostiga kelkin ya'ni deraza kni ostiga zer harakati qo'yilgan va buni qisqa e kelkin deb o'qiymiz bu deraza deb tarjima qilinadi demak keyingi unliimiz qisqa o onlisi qisqa o olisi demak bu ham harakat orqali beriladigan unli tovush e'tibor berasiz bunda ham so'zni boshida kelsa vositachi harf alif va harakatga e'tibor berasiz harakatga alifni ustiga ya'ni ustiga pesh yoki zamma o'zbek tiliga olt oldida degan ma'noda keladi ya'ni zamma pesh belgisini qo'yish orqali ifodalanadi ya'ni alifni ustiga bunda alif talaffuz etilmaydi har doimgidek faqatgina vositachi harf bo'ladi mana bu yerda misol berilgan ya'ni ordu o'rdu alif alifni alif ustida pesh belgisi R, d vof e'tibor bergan bo'lsangiz hamma harflar ajratib yozilgan birinchi darsimizda o'tgan edik ya'ni ikki ko'rinishli harflar o'zidan keyingiga qo'l bermaydi faqat o'zidan oldingidan qo'l olishi mumkin edi mana bu yerda ko'rayotgan bo'lsangiz alif o'zidan keyinga qo'l bermaydi r harfi bu ham o'zidan keyinga qo'l bermaydi keyingisi bo'lsa dol harfi demak dol harfi d tovushini berardi va oxirida vov harfi bu yerda unli harf vazifasini bajarib kelyapti Urdu. bu pesh belgisi yozilishida xuddi o'zbek tilidagi 9 raqamiga juda ham o'xshash 9 raqamini kichik qilib yotqizi yotgan holatda yozasiz endi yana ham osonroq tushunish uchun çün, lekin yaqinroq ekraningizni yaqinroq qilsangiz ko'rinadi qanday yozilishi urupo so'zi urupo ya'ni o'zbek tiliga yevropa deb tarjima qilinadi bu yerda ham qisqa oi so'zni boshida kelganligi uchun aliev yordamga kelgan ko'ryapsiz va undan keyingi r qo'l bermaydi vov qo'l bermaydi keyingisi p harfi va p harf qo'l berganligi uchun mana aliv bilan birgalikda yani, yozildi urupo ya'ni bu yevropa deb tarjima qilinadi qisqa o ovlisini navbatdagi ko'rinishi agar qisqa o ovlisi so'z o'rtasida kelsa o'zidan oldin kelayotgan harfni ustiga pesh belgisini qo'yiladi va bu yerda undoshdan keyin o deb talaffuz qilinadi mana ko'ryapsiz mana bu karobka karobkani ichi to'la biz buni to'la bo'lsa daiy tilda mana por deb talaffuz qilamiz por qisqa o bor por ya'ni p ni ustiga pesh belgisi qo'yilgan va buni por deb talaffuz qilib to'la deb tarjima qilamiz yoki mana bu yerda o'g'ri so'zi bu do'z deb tarjima talaffuz qilinadi do'z deb talaffuz qilinadi e'tibor berasiz do'zt ya'ni bu o'g'ri do'zt d ya'ni dol harfini ustiga pesh harakati qo'yilgan do'st do'st shu yerda ma'lumot uchun aytib o'tib ketishim mumkin agar ikki undosh orasida hech qanday unli tovush bo'lmasa z va d harflarini orasida so'kun belgisi qo'yib ketishimiz mumkin bu so'kun belgisi bu yerda hech qanday tovush yo'q ma'noni bildiradi va darsimizni so'ngida nima deb xayrlashardik har doim xudo xofez xudo xofez ko'rishguncha keyingi darslarni kuzatib boring bundan ham qiziqroq dars bo'ladi bundan keyingi darslarimizda to'rt ko'rinishli harflarni boshlaymiz xudo xofiz